Dersimizni başlaymiz. Bugünkü islahı 2022 yıl 7. ayının 24. günü. Yukarı leksiyanın devamı. Şundak. Devlet işide Cungo şirketlerinin cimyetip elişi, çet el şirketlerinin çekinişi, Cunakay'ın üvveti verigini çıkarıp etti. Qandaq qabıl turuşqa amal qılanmıdı. Bu ahvalga qandaq qabıl turuşqa amal qılanmıdı. 7. ayının 20. günü Yaponiya, Amerika qatarlıq 18 iqtisat gavdisi devletler birleşme bayanat ilan qilib Beijing'e qattiq zarba berdi. Fransiya radiosi xabar qilib mundaq ko'rsatdi. Qısqa müddetlik tenişlik qiyinchiliklar kechiringlar ve uzun müddetlik ta'minlashga yetib kelgan xiristlarni hal qilish uchun Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat ishlar kotibi Antony Blinken ve Maliya ministri o'rtaq riyosatchilik qilgan 2022 yillik ta'minlash liniyasiga munosabatlik Minister dercilikle munbiri 7. ayının 20. günü yapıldı. Bu yığınga katlaşkan Amerika, Avrupa İttifakı, Angliya, Fransiya, Germaniya, Japonya, Kore, Avustralya, Brezilya, Kanada, Kongo, Hindistan, Endonezya, İtalya, Meksika, Gollandiya, Singapur, İspanya, cemiye 18 iqtisat devleti yığından keyin birleşme bayanat ilan qilib bayanatda ta'minlash liniyasi hamkorligi prinsipini aydınlaştırdı. Ve bununla amal qilish qasam berishdi. Cümleden bu hamkorlik prinsipi aniqlik dardisini köp xillikten bexatarlik ve daimilikni öz ichiga oladi. Bayanatni yana mecburi emgakdan saqlanish, muhit asrash ve emgak o'lchamlari alayida tilg'ilindi. Bayanatning oxirida mundaq ko'rsatildi. Biz barliq iqtisod gavdalarini qarshi olamiz. Barlıq kəsblər, şirkətlər, ayallar, işçilər, hər dərəcəlik hökumət əməldarları, əmgəkçilər və fuqaralar, cəmiyyəti və başqa mənfəət əlaqədar tərəflərin qatnışışına qarşı olamiz. Bu prinsipnin yetəkçiligi ostida qat'iy və izchillikqa ta'minlash liniyasiga eriş izlenimiz. Biz şunu tutup yettik ki, kiler qıtımlıq ta'minlash liniyasi krizisini hal qilishning çaresi avvalunan partlap çıkışının aldığını eleş. Şun aşkarı bulmaydıgan, mecburi emgek kisilip işletidigan, bexatarligi bulmagan, Cungo Kompartiya şirketleri xalqaro ta'minlash liniyasining sirtiga qiqib chiqarib etildi. Xalqaro jamiyat prinsipga amal qilmaydigan Cungo Kompartiyasini va uning şirketlerine derdine yetgüçü tartdı. Xuddi Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat ishlar kotibi Antony Blinken ko'rsatgandek, qat'iylikka ega bo'lgan ta'minlash liniyasining bexatarligi bizni hukumatning va boshqa harakat qiluvchilarning to'rbet orqali hujum qilishidan saqlaydi. Qat'iylikka ega ta'minlash liniyasi davomlashidir. Biz qo'shilgan emgak kuchi ve muhit meselesi ölçemleriga amal qiladi. Chunki ularning hammasi bizning qimmat qarashlarimizga uyg'un. Bu bir abzas so'zning ko'rsatgani prinsipga amal qilmaydigan Cungo Kompartiya şirketleridir.
Kissinger'ning vaqti o'tgan so'zlari Prezident Joe Biden qabul qilamdi yo'q. Kissinger'ning vaqti o'tgan so'zlarini Prezident Joe Biden qabul qilamdi yo'q. Yani bu Jungo'lar aray-biray deyishmayli, deyishib yani bir joyli deydi bu Kissinger'ga yaqinda. Şu bir yerda misol qapti uni. Kissinger'ning vaqti o'tgan so'zlari Prezident Joe Biden qabul qilamdi yo'q. Bu to'g'ri so'z mayli qo'yaylik. Faqat Amerikada sobiq prezident Trump davridan boshlab Jungo Kompartiyasiga qo'llangan qattiq siyosatlar hamda davrdan boshlab ham prezident Trump davridan boshlab hamda Amerika va Yevropa ittifoqining Jungo Kompartiyasini eng zo'r ig'vogarchilik paydo qilg'uchi deb to'nig'anligidan qaraganda hamda Amerikaning siyosatini o'zgartirish undaq o'ng'ay ish emas. Kendi vatandaş Amerika Qo'shma Shtatlarining Jungo'ga qaratgan siyosatini hamda o'zgartirish, navbatda qaratgan siyosatini hamda o'zgartirish o'ng'ayga to'xtaydigan ish emas. Endi bo'ldi, siyosat belgilanib bo'ldi deydi. Mo'shiya esingizda bo'lsin vatandoshim. Hamda Amerikaning siyosatini o'zgartirish undaq o'ng'ay ish emas. Strategik tangshash, embargo qilishni ma'qullash, Amerika Tayvan munosabatini yuqori ko'tarish va hozir e'lon qilingan 18 iqtisod davlatining bayonoti majburiy emgak qilindi-ku. Bayonoti bu chaqchaq qiladigan ish emas. Vatandoshim, takrorlayib o'tay. Amerika Tayvan munosabatini yuqori ko'tarish va hozir e'lon qilingan 18 iqtisod davlatining bayonoti bu chaqchaq qiladigan ish emas. Hozir Amerikadan Jungo uchun gap qiladigan nopuzliq bir siyosiyonni izlab topqilib olmaydi. Yani Jungo'ning foydasiga so'zlaydigan bir siyosiy arbobni hozir Amerikadan topqilib olmaydi, hamda tugidi bu odamlardir. Topqilib olmaydi. Bundaq ahvolda Jungo so'g'oq terlamay, qandoq terlasin, so'g'oq terlamay tura olamdi. Bu yerda liniya ta'minlash liniyasi degan yana bir tushuncham bu sizga aytib o'tay vatandosh. Davlatlararo shirkatlar, kapitalistlar davlatlararo mablag' soladi. Qurilgan zavod va ishlab chiqarilgan mahsulotlarni tashqi dunyoga ikkinchi bir davlatga eksport qilish kerak. Mana shu maydonda eksport qilinadigan maydondagi shu nuqta ta'minlash liniyasi deb ataladi. Men o'zim shundaq dedim, bu to'g'rida siyosiy iqtisod nima deb tushunchirdi xabarim yo'q. Men shundaq o'yladim, shundaq aytib berdim sizga hozir vatandoshim. Mao memme bir çaqchaq qilmaydigan ish devitey 18 davlat hozir ta'minlash liniyasi. Yani hozir iqtisodni bir gavdalashtirib, ta'minlashni bir gavdalashtirib, Jungo Kompartiyasini buni sirti qeqib chiqarib etdi desangiz. Hozir yaqindan biri sizga anchamun so'zlab kelayotgan Jungoning iqtisodiy ahvoliga endi bu ish qandoq zarba olib keldi. Oldimizda ko'ramiz.